Assalomu alaykum, hurmatli Bosh ilmiy metodik markazi komissiya a'zolari va tinglovchilari. Men Toshkent Davlat Agrar Universiteti Agrar iqtisodiyot va turizm kafedrasi mudiri Beglayev Uchqon Quramovichman. Sizlarga o'zimni baliqchilik xo'jaliklarini boshqarish, barqaror rivojlantirish va boshqarish mexanizmlarini takomillashtirish mavzusidagi maqola darsini taqdim etmoqchiman. Dunyoning aksariyat mamlakatlarida baliq va dengiz mahsulotlariga bo'lgan talab juda ham yildan yilga oshib bormoqda va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash sharoitida dunyo aholisining tez sur'atlarda ko'payishi, tabiiy resurslarning tobora kamayib borishi, baliqchilikni boshqarishdagi muammoni vaziyatlarni saqlanib qolinishi mamlakatlarning baliq mahsulotiga bo'lgan talabini faqatgina import qilish yo'li bilan qondirish holatini keltirib chiqaradi. Bugungi kunda mamlakatimizda ham baliqchilik tarmog'ini rivojlantirish, zamonaviy texnologiyalarni qo'llash, zamonaviy boshqaruv tizimini mukammalligiga keng e'tibor qaratilmoqda. Dunyoning rivojlangan mamlakatlari Yaponiya, G'arbiy Yevropa mamlakatlari, Shimoliy Amerika, Avstraliya aholisining bir kishiga bir yilda iste'mol qiladigan baliq go'shti o'rtacha 25-45 kilogramga to'g'ri kelsa, tibbiy me'yor bo'yicha bu jon boshiga yillik iste'mol 16.16 kilogramni tashkil qiladi. Mamlakatimizda bu ko'rsatkich 3.5 kilogram yoki 4.7 barobar kam iste'mol qilinmoqda. Shu sababli bugungi kunda soha oldida quyidagi muammolar saqlanib qolmoqda. Birinchidan, baliqchilikda oziqa, mineral o'g'it kadrlar bilan ta'minlashning sustligi. Ikkinchidan, boshqaruv tuzilmasidagi mavjud muammolar, xususan asosiy intensiv texnologiyalar ta'minoti importga tayangan. Uchinchidan, sohada yillar davomida saqlanib qolayotgan muammolar hamda mehnat va moddiy resurslar sarfi bo'yicha aniq ilmiy hamda amaliy asoslar ishlab chiqilmaganligi va boshqalardir. 2025 yilga kelib dunyo baliq iste'molining o'sishi Osiyo mamlakatlarida 73%, Afrika mamlakatlarida 12%, Lotin Amerikasida 7% tashkil etadi va bu mahsulotlarga bo'lgan talab Osiyo mamlakatlarida yuqori bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Baliqchilikni boshqarish va samaradorlikka erishish tushunchalari va ko'rsatkichlari bo'yicha olimlarning turlicha yondashuvlari bor. Bulardan Lepkina, Vasilenkovalar, Dushin, Kuznetsova, Galuniya, Qurbonov va Elmurotovlar o'z qarashlarini bildirib o'tgan. Baliqchilikda intensiv texnologiyalar qo'llashning asosiy yo'nalishlarida biz asosan tashkiliy, iqtisodiy, ijtimoiy yo'nalishlarni belgilab olamiz va bu jarayonda baliq mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash va sotish tizimini takomillashtirish, innovatsiya jarayonida menejmentni tashkil etishni takomillashtirish hamda baliqchilikda band bo'lgan ishchilarning turmush darajasi va sifatini yaxshilash yo'llari ishlab chiqiladi va bu orqali baliqchilik xo'jaliklarida intensiv texnologiyalar qo'llashning ustuvor vazifalari belgilab olinadi. Baliqchilikda mavjud muammolar yechimi bugungi kunda baliqchilik tarmog'ida quyidagi muammolar saqlanib qolmoqda. Bulardan naslchilik, veterinariya va xizmat ko'rsatish, oziq-ovqat bazasi va baliqchilikni boshqarish. Bugungi kunda bu muammolarning saqlanib qolishi va muammoning kelib chiqish sabablari birinchi o'rinda naslchilikda nasl ishlarining yo'qligi, mavjud baliq nasllarining talab darajasida emasligi, ilmiy tadqiqot ishlarining uzilib qolganligi. Veterinariya va xizmat ko'rsatish sohasida esa sohada mintaqa bo'yicha kadrlar uzilishi, veterinariya xizmatlarining eski usulda qolishi hamda oziq bazasida esa boyitilgan omiqda yem va turli mineral o'g'itlar ishlab chiqish sustligi. Baliqchilikni boshqarishda esa baliqchilik xo'jaliklarida boshqarishda aniq mexanizmning yo'qligi bugungi kunda muammoni saqlanib qolishiga sabab bo'lmoqda va bu orqali qabul qilingan hujjatlar bu muammolarni yechimini topish imkonini beradi va erishilgan natijalar naslchilik bo'yicha xorijdan sof zotli baliqlar olib kelinib, sof zotli elita rekord, elita klass baliqlar yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Veterinariya va xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha esa baliqlar uchun umumiy bo'lgan kasalliklardan muhofaza qilinib, fan texnika yutuqlari veterinariya va xizmat ko'rsatish amaliyotiga tatbiq etiladi. Oziq bazasi bo'yicha esa baliqlarga boyitilgan omiqda yem va turli mineral o'g'itlar ishlab chiqarish va omiqda yem sotishga mo'ljallangan savdo shoxobchalari tashkil etiladi. Baliqchilikni boshqarishda esa baliqchilik xo'jaliklarini boshqarishda xorij tajribasini mamlakatimizda qo'llash amaliyoti tatbiq etiladi. Bugungi kunda baliqchilik xo'jaliklarini boshqarishga ta'sir etuvchi omillar
keltirib o'tilgan va bu ta'sir etuvchi omillar ichki va tashqi omillarga ajratilgan. Ichki omillarda esa baliq turlari, urug'lik, iqlim va tabiiy resurslar bo'yicha joylashtirish, yer va suv maydonlari, xo'jalik negizida omoqta va yem ishlab chiqarish va moddiy va ma'naviy muhit. Tashqi omillarga esa davlat siyosati, faoliyat yurituvchi xo'jaliklar manfaati, huquqiy bazasi va qayta ishlab chiqaruvchi korxonalarning yetarli emasligi hamda davlatning pul kredit soliq siyosati muhim o'rin tutadi. Shuningdek, baliqchilik xo'jaliklarini boshqaruv mexanizmini takomillashtirish va samarali faoliyat yuritishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratish yo'nalishlari ishlab chiqilgan va bu ishlab chiqilgan shart-sharoitlarda tashkiliy iqtisodiy yo'nalishlarga ajratib olingan va bu tashkiliy sharoitlarni mexanizm boshqaruv mexanizmida tashkiliy sharoitlarni yaxshilash uchun baliq mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash obyektlarini rivojlantirish, kooperatsiya asosida zarur xizmatlar bo'yicha infratuzilma obyektlarini rivojlantirish hamda zarur moddiy texnik resurslar bilan ta'minlash tizimini yo'lga qo'yish va baliq mahsulotlari yarmarkalarini tashkil etish tashkiliy tomonlama shart-sharoit yaratish zarurligini ko'rsatib beradi va iqtisodiy tomonlama ko'rganimizda marketing boshqaruvini yo'lga qo'yish, mahsulotni sotish, import hajmini kamaytirish, ulgurji bozorlar faoliyatini takomillashtirish, baliqchilik xo'jaligini faoliyat ko'rsatish yo'nalishlarini kengaytirish, imtiyozli mikrokreditlar bilan ta'minlashni yaxshilash hamda joylardagi baliqchilik xo'jaliklarida servis xizmat ko'rsatish hajmini oshirishlari uchun mini texnika vositalari bilan ta'minlash, baliqchilik xo'jaliklariga soliq imtiyozlarni joriy etish va sug'urta mexanizmini takomillashtirish zarur bo'ladi. Baliqchilik xo'jaliklarini barqaror rivojlantirish va baliqlarning kunlik o'sish shkalasini quyidagi formula orqali hisoblash mumkin bo'ladi. Bunda NU o'rtacha baliq og'irligi, NB boshlang'ich baliq og'irligi va T o'sish davri davomiyligi kun hisobida hisoblab chiqish mumkin bo'ladi. Shuningdek, namuna baliqchilik klaster MCG'ning taklif etilayotgan boshqaruv tuzilmasi ishlab chiqilganda rais va bunda hozirgi xo'jaliklarda faoliyat yuritayotganda mahsulotlarni sotish bo'yicha marketologning yo'qligi, mahsulot yetishtirishda kerakli oziq-ovqat texnika sotib olish bo'yicha yetakchi mutaxassis yo'qligi va xo'jaliklarda veterinar vrach, bosh texnolog, muzlatkich, saqlash va ombor mudirlari kabi vazifalarni bajaruvchi mutaxassislarni biriktirilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, mamlakatimizda bu xo'jaliklarni rivojlantirish uchun naslchilikka ixtisoslashgan baliqchilik xo'jaligini tavsiya etilayotgan boshqaruv tuzilmasini ishlab chiqish lozim bo'ladi va bunda xo'jalik rahbari va umumiy hisobda 30 ga yaqin ish o'rni yaratilgan holatda baliq xo'jaliklarini ixtisoslashgan baliqchilik xo'jaliklarini tashkil etish mumkin bo'ladi. Shuningdek, baliqchilik sohasini rivojlantirish va boshqarishning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmida baliqchilik sohasini qo'llab-quvvatlash uchun birinchidan baliq mahsulotlarini qayta ishlash korxonalari o'rtasida raqobat muhitini shakllantirib, bandlik muammosini hal etishda yordam beradi. Ikkinchidan, baliqchilik bozor munosabatlarining shakllanish innovatsion texnologiyalardan foydalanish imkoniyatini yaratadi hamda mahsulotlar sifati to'liq bozor talabiga javob berishini ta'minlaydi. Shuningdek, xo'jaliklar ishlab chiqarishini yo'lga qo'yish natijasida umumiy ishlar bir nechta korxonalar o'rtasida hamkorlikni amalga oshirish mumkin bo'ladi va sohada yangi va samarali texnologiyalarni jalb etishda muammolar bartaraf etilib boriladi. Shuningdek, boshqaruv strukturasi va tamoyillarga shakllanib, moliyaviy masalalar xo'jalik a'zolari tomonidan kelishilgan holatda sarflanadi. Bu baliqchilik xo'jaliklarini rivojlantirishda asosiy hozirgi kunda mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan xo'jaliklarni an'anaviy usulda faoliyat olib borish va intensiv texnologiyalarni qo'llagan holatda intensiv usulda faoliyat olib borganda intensiv usulda 633 million foyda ko'rilgan bo'lsa, an'anaviy usulga nisbatan 619 million foyda ko'rilgan. Rentabillik darajasi 182.7%ni tashkil qilgan. Baliqchilik xo'jaliklarini rivojlantirish va tashkiliy iqtisodiy asoslari bo'yicha so'rovnoma o'tkazilganda boshqaruvdagi muammolar 23%, omoqda yem yetishmovchiligi 46%, mineral o'g'it yetishmovchiligi 31%ni tashkil qilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, bugungi kunda baliqchilik xo'jaliklarida asosiy muammo
omuqda yem yetishmasligi hisoblanadi. Ya'ni omuqda yem yetishmasligi va bularda qayta ishlab chiqarish, ya'ni omuqda yemni xo'jaliklar negizida ishlab chiqarishning yo'qligi bu muammoni asosiy muammo qilib ko'rsatishini belgilab beradi. Shuningdek, balchilik xo'jaliklarini rivojlantirish va boshqarishni SWOT tahlili ishlab chiqilganda, bunda kuchli tomonlari, zaif tomonlari, imkoniyatlar va tahdidlar hisobga olingan va kuchli tomondagi baliq xo'jaliklarini rivojlantirish uchun maxsus islohotlarning o'tkazilgan va huquqiy asoslarning yaratilganligi bo'ladigan bo'lsa, asosiy imkoniyatlar baliqchilik xo'jaliklarida iqtisodiy samaradorlik ko'rsatkichlarini oshirish natijasida aholini qiziqishi ortib borayotganligi va mahalliy investitsiyalarni jalb etish imkoniyatini ko'payotganligi. Zaif tomonlardan esa baliq xo'jaliklarini rivojlantirish uchun zaruriy iqtisodiy mexanizm takomillashtirilmaganligi hisobga olingan bo'lsa, tahdidlarda baliqchilik sohasida biznes bilan shug'ullanuvchilar sonining ortib borayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, O'zbekiston sharoitida baliq yetishtirish hajmi o'zgarishini 2020-2025 yillarga prognoz ko'rsatkichlarini qaraydigan bo'lsak, 2025 yilga kelib tabiiy va sun'iy suv havzalarida baliq yetishtirish hajmi 151.354 tonnani tashkil etadi va 2009 yilda bu ko'rsatkich 22.811 tonnani tashkil etganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Qashqadaryo viloyati bo'yicha baliq yetishtirish hajmini 25 yilgacha prognoz ko'rsatkichi trend modelida ishlab chiqilganda, Qashqadaryoda 25 yilga kelib 11.409 tonna baliq yetishtirilishi prognoz qilingan va 2016 yilda bu 2184.5 tonnani tashkil etganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, barcha xo'jayitlarni boshqarishda samaradorligini ifodalovchi natijamlik bilan bog'liq ko'rsatkichlar tizimini ishlab chiqish lozim. Va bu tizim orqali iqtisodiy baholash ko'rsatkichlarini tabiiy va sun'iy oziqani hisobga olgan holda usullari ishlab chiqiladi. Va Qashqadaryo viloyati bo'yicha moliyaviy xo'jalik faoliyatini ifodalovchi ko'rsatkichlar tarkibida baliqchilik xo'jaliklarining samaradorligini ifodalovchi ko'rsatkichlarning o'rni ham ochib beriladi. Va bugungi kunda boshqaruvdagi muammolarni bartaraf etish uchun zamonaviy boshqaruv tuzilmalaridan foydalanish zarur bo'ladi. Va tadqiqotlarning natijasi bo'yicha so'rovnoma o'tkazilganda, birinchidan suv havzalari baliq turlari qancha ko'p bo'lsa, xo'jalik shuncha ko'p daromad olishga erishilgan va xo'jalik yuqori foyda olishga intilgan. Ikkinchidan, bu baliqchilik xo'jaliklarining ixtisoslashuvi yuqori daromad olishga ta'sir etgan. Uchinchidan, baliqchilik xo'jaliklarida yetishtirilgan baliq mahsulotlarining tovarlilik darajasi qancha yuqori bo'lsa, daromad o'rtacha 20%ga oshishi kuzatilgan. 4-chidan, qanchalik infratuzilma obyektlari bilan samarali aloqa qilinsa, shuncha baliqchilik xo'jaliklarining daromad oshishiga ta'sir qilgan. Hurmatli tinglovchilar, bugungi mahorat darsimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Nechta minut bo'ldi?